Keladi. Ha, mana. O ketdi, bizga ham keldi. Alo. Qanday, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ha, Abbos aka, bu yoqqa qarang-da. Abbos aka, man. Ha, yaxshi, rahmat. Enel buni uyida g'isht qo'yib yopti, loy bulak. Men shunaqa bilan tushiryapman, tushirib bo'ldim hozir 100 000 tani. Bu yer qaysi qishloq? Damar. Damaliq degan qishloq bor ekan, shu yerga tushiryapmiz. Rossiyadan sal beriroq. Rossiyaning chegarasi. Xo'jayin ketdi hozir, bular ortib ketishga ketdi. Ha, Otamurod aka tushiryapmiz. Umidni bolalari Turg'un bilan polaganga ketdi, qo'yyapti blok. Assalomu alaykum, Abbos bular. Ya, Yunus bilan qanday? Jonidan bormi boshliq? Kim to'g'ri? Kelmadingiz mana, ichib o'tiribmiz mana, qarang, pivolar keldi, aroqlar keldi, siz yo'q.